Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Navbatdagi obyektimiz Andijon viloyati Bo'z tumani Yangi qishloq mahallasidan bo'lyapti. Ko'rib turganlaridek, mana shunday holatda dushovoyimiz bitdi. Devorlari polni kafel bo'lgan. Sizlarga hozir polni obzorini qilib tanishtirib o'taman. Tanishtirishdan oldin bittadan like bosib bizni qo'llab-quvvatlab tursanglar, rasxodi, razmerlarigacha aytib o'taman. O'zbekiston bo'ylab usta xizmatlarimiz mavjud. Aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa. Xo'p, tanishtirishni boshlaymiz. Yog'imizda eshikdan kirganda mana shunday shu xonani oyoq tagini to'pli polni isitadigan mana shunday tembachok deb qo'yamiz. To'pli pol ko'ra desa ham bo'ladi. Motorlari bilan mana shunday ustunovka qilingan. Tepasida avtomat shitlarimiz. Relay напряжение, bilasizlar buni vazifasini. Tok pasayib ketsa yoki kuchayib ketsa avtomatik o'chiradi, narsalar kuyishini oldini oladi. Uzi avtomati utechkani sezadi, qolganlari alohida tortilgan, hammasiga yevro montaj bo'lgan va beskorobka montajlarda bo'lgan. Bu yoqlarimizda yana bitta narsa zazemlenali bo'lgan. Bu yog'imizda sushilka ham vishilka, kiyim sochiq ilish uchun foydalansa bo'ladi. Bu yerimizda esa mana shunday motor qo'yib qo'yganmiz. Bitta motorimiz ikkita vazifani bajaradi. Shuning uchun kranliklar ko'proq bo'lib qo'ygan. Ko'proq qo'yilgan. Hop, tepasida 80 litrli suv isitgichimiz. Bu yerimizda rezetka qo'yganmiz. Bittasi motor uchun, bittasi kir mashina uchun. Strelniy mashina, avtomat mashina qo'yiladi. Suvlari, kanalizatsiyalar tashlangan. Bu yerda yana bitta rezetka, fen suqish uchun, kolso, sochiq ilish uchun sovun qo'yadigan stakanchik. Mana shunday 7 litr, tepasida sensorlik, abagiliflik, soatlarni ko'rsatib turadigan oynasi bilan 60 santimetrli rakibina. Rakibinamiz osma rakibina, tagini bemalol artsa ham bo'ladi, tagida bemalol artib chiroyli pokiza savlasa bo'ladi. Hop, bu yoqqa shunday o'tishimiz bilan dushovoy zona boshlanadi. Polini mana shunday bardiyor qilib qo'yganmiz. Bardiyor suv o'tib ketmasligi uchun, tepasidan suv sachramaslik uchun mana shunday pardalar qo'yib qo'yganmiz. Dushovoy zonamiz, xudo xolasa bu yog'i 120 bo'lgan. Dushovoy zonamiz o'zi 120 bo'lgan. Dushimiz mana shunday to'rtburchak korpuslik original dushovoylardan o'rnatganmiz. Sovun shampun qo'yish uchun burchakka polka, tepasida mana shunday havo tortgich vitichkamiz. Bu yerda yana sovun qo'yadigan shu holatda bo'lgan. Xo'ppanan razmerlari, rasxodlariga keladigan bo'lsak, bundan oldin mana devorimizga 45 ga 30 lik glansiy kafel, polimizga 60 ga 60 matli kafellardan tosh effektini berib turadigan kafeldan foydalanganmiz. Shu holatda bo'lgan. Patologimiz dekor plus bo'lgan. Ko'rib turganlaridek yoritish asboblarimiz 6 ta galogenlardan foydalanganmiz. Nima uchun ko'pgina galogendan qo'ygansiz degan savollarga endi kichkina xonaga 6 ta qo'yib qo'yibsizlar deyish mumkin. Sizlarga sababini aytaman. Biz bu galogenlarimizdan faqat yoritish uchun emas, dizayn uchun ham foydalandik. O'shuncha 6 ta qo'ydik. Yana bitta plus tomoni. Xo'p, bu xullas 6 tadan 3 tasi yoki 5 tasi kuyib qolgan taqdirda ham ichkari qop-qorong'i bo'lib qolmaydi. Bittasi yonib tursa ham yorug' bo'ladi. Bu yerga bitta galogen qo'yganimizda kuyib qolsa, bitta galogen kuyib qolsa, misol uchun qorong'i bo'lib qoladi. O'shuncha 6 ta qo'ydik. Mana plus tomonlarida endi bu yoq. Xuddi shunday bo'lgan. Xo'p, razmerlari 2 ga 3 bo'lgan, bo'yi 1.95 bo'lgan. Bo'yini juda past qilib qo'yishgan ekan. Bu 2 bo'lgan ekan, 1.95 ga tushdi endi. Patolog bo'ldi, pol bo'ldi, iloji yo'q. Shunday bo'ldi. Keyin rasxodlariga keladigan bo'lsak, rasxodlari xudo xohlasa $1800 materialini o'ziga ketdi. Tahoratxonani ko'rsatdimmi? Tahoratxonamiz chuqurroq bo'lganicha, ko'rib turibsizlar, pastga suv tushsa, obratni yoqiga sachramasligi uchun, tahorat mustahkam bo'lishi uchun mana shunday holatda bo'lgan. Bu yerga pistoletlar o'rnatib qo'yganmiz. Oyog'ini bemalol bunday yuvsa bo'ladi. Tepasida shkaflardan biror nima qo'yib foydalansa bo'ladi. Kalso oyoq sochiq uchun sovun qo'yadigan. Xullas shu ko'rinishda bo'lgan. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sizlar bilan men Muhammad Mustafa Qo'lim bo'ldi. Like bosib bizni qo'llab-quvvatlashda davom etinglar. Bu videoni mana shunday xonadon qidirmoqchi bo'lgan tanishlarga maksimal darajada jo'natib berasizlar.